Assalomu alaykum. Siz Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining huquqiy maslahat kol markaziga qo'ng'iroq qildingiz. Eslatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, men Farg'ona viloyatidan telefon qilyapman. Ismim Xudoberdi Bo'tayev, familiyam. Aka, bir narsaga oydinlik kiritish uchun sizga telefon qilyotgandim. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'sha 2027-yildan 30 yildan oshgan avtomobillarda yoki 1 yilligiga 12 million pul to'lanadi yoki bo'lmasam ishlash faoliyatidan chiqarib yuboriladi degan gap so'zlar yuribdi. Shunga bir oydinlik kiritmoqchi bo'lib sizga telefon qildim aka. Bu loyiha kiritilgan, lekin hali amalga kirgan yo'q hali. Amalda tasdiqlangan yo'q. Amalda tasdiqlansa, o'sha hududiy GAI yoki ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilinadi ofitsialni. O'sha agar savol, masalan, yuridik tomondan javob olmoqchi bo'lsangiz, o'sha hududiy GAIga yoki 1102 ga telefon qilsangiz, o'sha qaror loyihasi, tartibi. Shu 1102 ga telefon qildim, shu sizlar nomerlarini berishsa, aniq javob berishadi. Yo'nalish beramiz, bu yer kol markazi 1102 bizga ariza bo'lib tushadi. Sizga yuridik tomondan javob beramiz. Sizga qulayini tanlaysizda. Agar yo'q, lekin hozircha tasdiqlangan yo'q. Aka, rahmat sizga katta. Yaxshilab oling. Xo'p aka, sog' bo'ling. Salomat bo'ling.